тырс-тырс жел пробег краска, достар. Ассалому алейкум, 15 сентябрь күні Сергей Машин Бозыға бір түштім. Қан нақмаулы қандай, достар. Бізді шырайлы гапыра білмейміз, ділден сұхбат қыла алмаймыз, ділден сұхбат үйде қыласа, достар. Бізді аса, қысқаша, адамлыға... Адамлыға немай керек, адамлыға? Жел пробег краска қолаты. Шу, башқа бізге лишни гап керекмес. Секін нақмаулын көріп шығамыз. Албатта, достар, 400 мыңға азғына қалдық. 400 мыңға азғына қалдық. Bittadan o'sha ekran tagida podpiska tugmasi bor like. Bitta bosib kelsangiz sizdan hech nima ketmaydi, do'stlar. Yoqqan yoqmaganlarga, do'stlar. Yoqmaganlar podpiska o'chib ketaveradi. Yoqqanlarga bemalol biz esa ma'lumotlarni berib o'tamiz, do'stlar. Lekin 80% odam bez podpiska ko'radi. Bor yo'q 20% odam podpiska bilan. Bu nima uchun bilmadim. Biz sizlar uchun mehnat qilib harakatdamiz. Siz esa, do'stlar, bitta like bosishga arzimaysizmi? Ha, arzisiz aka. Bosib qo'ying chiroyli. Xo'p, mali bu narxlarni ko'rib chiqamiz. Boshiga 85 mingdan xonalarimiz ko'rsatdim, do'stlar. Adashmanglar, Jahongir ukamiz xizmatda bo'ladi, Jahongir, qo'l ko'tarib qo'y. 85 mingdan, do'stlar, odam boshiga. Mana 4 talik joy, do'stlar. Televizor bilan, do'stlar. Ey, 85 ming xonamizni dushlari mana oddiy bo'ladi, do'stlar. Toshkent bo'yicha eng arzon, eng sifatli mehmonxona. Kelaverasizlar. Mali bu narxlarni. Xo'p, aka, narxlarni bilsak bo'ladimi? Assalomu alaykum, narxini qiziqib ketsak. Narxini bilib ketsak bo'ladimi? 19 narximi? 23. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'zingiz yaxshimi? Charchaganmisiz? Kayfiyatingiz yaxshimi? Xo'p, yil probek kraskalari qanaqa? Kraska top-toza, 19 litrli turbina. 2 litrli turbina. Holat lekin ideal ekan, a? To'g'risi bemalol ko'rib, top-toza. Chiqaverasizlar, lekin mana bu endi baribir bozorga lekin Adush tayyorlanadi-ku. Bir ko'rganingizda og'ilangiz kelib ketadi mashinani. Shunaqangi mehr bilan tayyorlanadi. Gap yo'q. Xudo chakalarga endi tirichilik asosiy ishlari shu bo'lgandan keyin. Alaykum assalom, assalomu alaykum. Xalq uchun. Ishtiriga necha pul qilib berasiz? 23 ming oxir bo'lsa beraman ishtiriga. 23 ming yo'q bera olmayman. Ishtiriga. Chunki hozir endi hoz uyg'onib qolganda bozor baribir. Bilib bo'lmaydi. U 22 kilaga, 22 5laga bo'lmaydimi? 23 litrga. Yaxshi aka, bir aylanib ko'raylik qani. Oq bor, oqchi. Oq 26,5 ming, 17 ming yurgan. Oq 26,5 ming, 17 ming yurgan yili 21. 21 kraska? Top-toza. Turbo atmosfera? Atmosfera. Turbina. Turbina. 21. 21. Xo'p, yaxshi barakasini bersin aka. Charchamang. Xo'p. Bozorda ko'payib qoldi, do'stlar. Kio Sorento'ning restyling varianti, yangi variantlar ko'payib qolgan. Aka, narxini bilib qizsak bo'ladimi? Assalomu alaykum. Aka, charchamayapsizmi? Mali bugundan aka. Necha pul aka narxi? Xo'p, mayli, ketdik. Probegi bor. Ha, 50 km. Masla, necha pul ekan aka narxi? Bo'lish 29,5 mi? 605 talligimi? Yo, 5. 605. Ha, do'stlar. Xo'p. Alichida. Endi bilmam, salonda narx necha pul, lekin aytishlaricha 32 ming dollardan salonda sotilar ekan sportejlar, do'stlar, birinchi pozitsiyasi. Lyuk panoramasiz. 4 ta nalichida bor, do'stlar. Sizlar uchun skidka narxida, do'stlar. Hozir akamiz o'zi tushkisi kelmadi, to'g'risi. O'zlari endi ozgina svyaz joylar bor ekan, ko'rib qolmasin dedi. Mayli. Kimdir xodim bo'ladi, kimdir. Xullas, shunga tushundi. 30 mingdan, do'stlar, 30 ming dollardan mana qora oq tanlab olaverasizlar garantiyasi bilan. Keyin mana bu Hyundai Honda Crider. Vaqtida, do'stlar, 18,5 ming edi. Necha pul qilib beramiz, aka? 17 ming. 17 ming. Kraskalar tozami? Kraska toza. 23. Probek? 3 ming. 3 ming probek, do'stlar. Honda Crider. Buni ham o'zgarish muxlislari bor. 17. Agar shtirnovka qilsa, yana o'tib berasiz. Oxir 17. Xullas, 17 ga, do'stlar, nima deysizlar? 3 ming km yurgan. Deyishyapti.
Telefon nömer? 603 33 lik 722 17 70 07 70 30 000'den ketti 3-4 ta sportesh 32 000'den salonda bo'ldi. Akamızı telefon kılıyorlar. İşiniz kalmadı. Çerçemeyin. Hop. Dada, selamun aleyküm. Oğlu izleyen maşı maşı'nın malumat bir oranımız dedi. Çerçemeyin. Selamun aleyküm. Çerçemeyin. Kızık mısınız? Faaliyet ne yıldan beri maşı bozuldu? Kim? Faaliyet sizlik. Ben de kim? 98 yıldan. Maşı bozuldu. Saç sen akımda yok. Neçte maşı? Neçte? Ha. Şimdi kaçı? Başka iki de yıkatmıyorum. İki de maşı mı? Aylent rasmı. Öyle mi? Varıyor varıyor. Varıyor varıyor. Yeter de doğru mu? Varıyor. Kendi Cherry Tiggo 7 Pro. Ne var? O diskala koyulgen eken 4500 dolarlık diskala. 2023. 23 yılı ahır açıkken. Aha. 10 bin buldu. 10 bin ise aşağıdı. Aha. Top tozu işte. Arkadaşlar prosesi var. Hı. Ne çıpır akan nardı? 28 bizde olmuş. O nakla kutal kötüyü bulur ha nardı. Baktı leken 22 bin, 23 bin, 24 bin et bu arada. İştirap kese 25 dakika bitirdim. Ya. Bitmedi mi 25 dakika? Kıyım bop kalı hazırlık momenti. Kıyım bop kalı. Ama çempiyon ne iş bırakı veririz? 27 yarın doğamız. Ahı takırken 27 yarın doğamız. 27 olsa? Hı. Ben 26.500'den bari bizi patışla boşlaydı. 24 yıl değil mi? 24, 14 mi yürgen? 24, 14 bin kilometre yani. Yürgen dostlar çempiyon. 605 yıllık. Hemen o tozu. Tabii. Hemen o tozu çempiyon. Kurin. Lekin hozir kunda narxlar ancha do'stlar ko'tarilib qolgan. Shunga qarab do'stlar. Chunki sezon keldi. Yaxshi, aloqa uchun. Lekin ozgina dada qimmat aytyapsiz. Endi bozor shunaqa bo'ladi, qarayman. Men o'zim narxga qarab. Ha, lekin bozor. Bozor do'stlar. Endi bir 200 500. Agar siz narxni tushirib qo'ysangiz, bitta ofitser keldin, siz oradan ustiga qo'yib sotadi, to'g'rimi? Shu do'stlar. Bozorning o'zining qonun qoidasi bor. Telefon nömer? 99 lik 857 857 03 03 68 68 dostlar, xolasan champion, ideal stasional 605 tali xolasan cherry. Bu endi ko'raverasiz, yo'qsa telefon qiladi, dada, charchamang. Rahmat, sog' salomatlik. Xo'p. Assalomu alaykum. Nazik tashidim. Okay, yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Ko'rinmay ketdingiz. Nima gap? Mashin bozorda. Bilmayman, nima gap? Mana men keldim. Nimaga? Anchadan beri chiqmayapti. Biznes bo'lmayapti mashin? Bo'lmayapti. Nima bo'lmaydi? Malibu bormi? Bor. Nech pul eng arzon Malibu'siz? Eng arzoni? Mana nech pul edi? 19.5. 19.5. Bitta ma'lumotchani beraylik, siz bilan 5 minut suhbat qilib. 2017 kraska toza. Aha. 134 ming yurgan, Lukio variant. Aha. Atmosferli motor. Amerikan sportka deydi buni. 19.5 bo'lmas. Shu Amerikan fara deydi. Shu Amerikan fara u Gentral edi, bularda emas. Ha, yo'q, bu xil Amerika fara. Ha, Gentral edi, ana Lupali edi. Ha, Lupali Amerikan deb nom qo'yib olgan, o'zi Amerikan deb. Yo'q, nom qo'yib olgan. Ma'lumcha. Nech pul qo'yasiz ular? 19500 so'raymiz, kelishtirib beramiz, sunnatchiga o'tib beramiz. 19500 kami bor. Klassikasi toza. Klassika toza, qora. Yo, buni luk yo'qmi? Yo, 17 da luk chiqmagan. Mana 17 nambi bo'lsa, mana bunisi 18 ming. Ke, uka, 18 yilni ko'rsat. 18 luk yo'q. Bu luk bor. 18, bu ham atmosferli motor. Luk bo'ladi buni. Ha, bu yurgani 40 ming, klassikasi toza buni. 23.5 ming bunlar. 23.5 ming. Probeklarini aytdingiz-a? Probegi 43 ming yurgan. 43 ming. Toza. Klassika. Yo'q, mana 1.5 talilar bor. Bu endi bari endi o'gen nima? Qaysi? 19.5. Sal endi narxlar ko'tarilib ketgan bozorda endi shunga qarab narxlar oshyapti. Mana bir oy oldingi gapga hozirgi gap to'g'ri kelmayapti. 21 ming. Toza bor-ku? Toza. Ha. Mana ko'ringlar, qorasi. Koja salon. Koja salon bo'ladi. Motor 204 atmosferli benzin tanlamagan bo'ladi. Rasxatlar qanday? Rasxat 10 ta, 12 ta. Siz lekin realni aytasiz.
Rahlaga borsangiz 7 ta 6 ta deb o'rab aytdim. Shahar tashqarisidan dalniga shunaqa yishi mumkin, lekin 6 ta 7 ta qiyin masala. Qiyin masala, hozir 8 ta yildan emas. 8 ta dalniga yildi. Dalniga. Shaharda 10 ta 12 ta, bo'lmaydi. Shunaqa. Xo'p, buni ko'rsatdik. Keyingi. Malibu. Bu 1.5 turbina bu. Aha. Hop, 76 million kraskasi hozir. 21 ming so'raymiz. Bu benzin tanlaydiganlar yani. Aha. Latta salon bo'ladi. Aha. Kraskalar toza, 95 benzin yuradi yoki propan gazi yuradi? 76 ming, 20. Nech pul narxi? 21 ming. 21 ming. Aytinglar, 500 ming deb berasizmi? Jami 1000 ming bizga. 500 ga yaqin o'tamiz. Assalomu alaykum. Yaxshi bo'lmasa, do'stlar, ko'ringlar, mana akamiz qatori. Kechirasiz. Notari ma'lumot beraveraman-da men. O'zim eshitib o'lim keldi-ku, faqat sotishmanman-da. 22800 ekan, mana 28 ming deyapmanmi? Ha, uni cherdingmi? Cherdim, ha. O'shanga hayron qoldim. 22800 ekan, bo'lishi 22 ming ekan. Ha, bo'lishi 22 ming. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Do'stlar, ko'rsatdim, cherdi. Ha. Dodamiz 28 ming emas, 22 ming. Shtiriga. 22 ming. Mana do'stlar, ko'ringlar, mana shu mashina 22 ming dollar shtiriga. Mana Kinoximiz bor. Aha. Bu ekin o'ksin. Ha, operatorimiz yaqda yuribdi-da. Operatorimiz kelsin. Ungacha ma'lumot berib turamanda. Mana 2020 bu. 2020, ekin o'ks. Ha, bu eskicha mordo hisoblanadi. Aha, eskicha. Bruno plyonka qilingan, kraskasi toza. Oldi chas Bruno qilingan. Orqaga yangicha faralar qo'yilgan. Aha. Bir aylantirib 2022 ning faralari qo'yilgan. Tablosi ham premier tablolar qo'yilgan. Adamoyla qilingan, ostidan haydashing. 83 ming yurgan bor yo'q. 83 ming? Aha. 23.5 ming narx. 23.5 ming narx. Full. Buni ko'pchilik yaxshi ko'radi, bu motori yaxshi. 20. Xullas, aytilganlardan 500-700 atrof ketadi. Ketadi. Ketadi, 500-700 dollar skidkasidan akamiz qilib beradi. Kelaverasiz. Toshkent shahriga nasiy savdo ham bor. Nasiy savdo bor. Halol nasiy savdo. Halol nasiy savdo. Ha, xo'p. Captiva bor endi. Captivalar, lekin viloyatda Captiva zo'r. Do'stlar, napallari yo'q, lekin ko'pchi so'raydi, Bivayda olsam bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bivayda shahar segmentiga zo'r. Captiva lekin viloyatlarga zo'r. Aka bir kam dunyo bekorga aytmas ekanda. Nima desangiz, misol uchun Captiva qadovlar zo'r, qishloq va sharoitlarga, tumanlarga zo'rda. Bu rasxod ko'p. Rasxod ko'p. A Bivaydalarda esa rasxod kam, lekin viloyatlarga qiyin masalan. Ko'kda. To'q ekin. Ano. Endi 1-2 yildan keyin vidna bo'ladi qadov uchastlari. Lekin ular mana ham 2 xili bor deb, bir xili tortadigan, to'rttasi tortadigan ham bor deb ularni. Aha. Bu Captiva'miz 2013, 2012 ming yurgan kraskasi toza, 3 litrli motor. O'sha litrli motor. 15 ming deymiz, kelishtirib beramiz. Rasod lekin haqiqatdan tanoligi 5 ming. 16 litr. 16 litr. 2013 bu. Puluchi? Puli 15 ming so'raymiz. Qancha yurgan? 112 ming yurgan kraska toza. Bunga lekin to'shni 1000 dollar skidka qilasiz. Jami 1000 emas u, aytganingizda 600-700 qilib beraman. Qiling 1000 dollar skidka qiling mana shu Captivaga. 600-700 qilib beraman. Yaxshi, telefon qilaverasiz akamizga. Kelasi o'zi ajratib turadi akamiz. Xudo xolis. Nechchi nomeringiz? 90-979-0029. Shu do'stlar. Gaplashaverasizlar. Hammaga omad, charchamang aka. Ishingizga omad, sog' bo'ling. Shu patcha bezovta qilmayaptimi? Yo'q, yo'q, yaxshi. Qarangda. Bir xil nima deydi? Bizga reklama kerak emas. Biz mashinamizni oldirmaymiz. Ha, hayron qoldim. Qardachilar reklama qilsa, to'qqa chiqib. O'shanda ham menga telefon qilishyapti-da. Yo'q. Pardachi foydalar yubiradi deydi, bittasi telefon. Hop, sen. A siz mashina ham sotardingiz-ku deydi. Yo'q, men pardachi emasman desam. Yo'q, siz o'zingiz mashina sotamidingiz deydi, ha, desam. Ey, gap yo'q. Shunaqa izlab telefon qilsin. Xullas shu gap aka, charchamang. Sog' bo'ling, charchamayingiz. Sizga omad. Shu do'stlar. Nima emish, bizga reklama kerak emas. Reklamasi mashina sotar ekanlar. Endi ayrim bir tadbirkor ekanmiz, mashinadan shug'ullanadi. Nu lekin baribir ertami kechmi reklamaga muhtoj bo'ladi. Thank you. Xo'p. Azamat. Assalomu alaykum. Chatchamasin, kashlasin, o'zingiz chatchamasin. Qanaqangi arzon mashinalar bor nalichida? Arzonmi, sifati yaxshi? Ha, bor. ID4 mi? Ha. Nech pul deysiz narxini? 21 mingga berib yuboramiz, yana azmat beramiz.
21000 bir 21500 berib olsan, zaten o'tib berasiz. 20500 beraman siz. Qanaqa yil probek kraskalari? 21 yil banfirgich top-toza. 80000 euro. 80000 probek. 21 yil 20500 beramiz. Lekin 300 km toshni yurib beradi. Qanaqa 300? 450 yuradi, kelib. Yo'ydilar zo'rgan, qancha falanchun datar emas bu? Ha. Yelib, 600 qanchadir yozilgan, bularniki yurib tushmaydi. Ha. Litiy batareyka bor, biroz 450 500 yuradi. Ha, buni bilganlar biladi? Ha, 13600 so'rayman. 14 yil. Xullas, aka endi nima qilaylik? Bu mashinga skidkani zo'rni qiling. Qancha bir? Aytilganda 1000 dollar o'tib berasizmi? Yo'q. Ha, to'g'ri kelmay qoladi. 20 ming yo'q, kelmaydi. Ha, 20 ming. 20-220 ming. Eshitdi davomi? Voy, tanishdi. Endi nima qiling? Ochiqcha kartadan tashlayvering endi. Nima qiling hozir? Yo, egasi 20 ming berib ketgan. Ana oling, 20 ming. Xullas, do'stlar, mana 20 ming egasi o'zlari berib ketgan 20 ming ustida. Mayli 100 dollar qo'shib bersam endi qismiga. Ay, bizlar mehnatimiz. Bersa ham lozim, bermasa ham. Do'stlar, ko'ring 20 ming dollarga. Ha, mana to'rtta rozi xolos. Aloqa uchun. Hozirgi hisob tuzdi. E, Malibu kerak, bormi Malibu? Qanaqasi? Qorasi, oqi, ikkilari. 2. 2 lib yo'qda, bunda yo'q. Sizda qanaqa mashina bor? Malibu, Captiva. Malibu birlar ham bormi? Sizda? Malibu birlardan bor. Qancha o'zi o'rta stansiyada nechta bo'lsa ular Malibu birlarda? O'sha stansiyada qana 13 ming. 13-13.5 mingga olsa bo'ladi, ha? Bormi sizda 13-13.5 mingga? Mana 13.5 mingga beraman mexanika. Cho'k ko'rangmi bu? Top-toza kiradi. Mana do'stlar, mexanikami? Mexanika. 13.5 mingga bo'lishi? Yili 14. 14, 2014. Lyuki bor ekan. Gaz, propan, benzin. Benzin yuradi. Bir qo'l olti qo'l bo'lmagan. Bir qo'l. Lekin juda ham qadovi zo'r. I menimcha 560 dollar bor. Yurish ham yumshoqligi bo'yicha, lekin Epikadan keyingi turadigan. Shunda, Epikadan keyin oldin turadi. Ha, kraskalar toza. Spoys toza, kichkina filtrusi bor mana. Toshda yegan joyi bor. U yoqda kichkina. Davom. Mana do'stlar. Toza o'zi. Ishida maskalik. Salondan ko'rib turibmiz. Bular ko'jami shunda saloni? Ha, ko'ja bo'ladi. O'rtasi material, chet ko'ja. Ha, chiqul taqilgan ekan. Qancha? Buni ham qancha 1000 skidga qo'yamizmi? 13300 oxiri. 13300. Do'stlar, telefon qilamiz akamizga. Aloqa uchun 98-lik 366 0004. 0004 do'stlar. Ko'ringlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, charchamang aka. Xo'p. Do'stlar, shunday gaplar. Vo! Ikkinoks. Og'a necha puldan bo'lyapti aka? Bucha. 31 ming, 23, 22 ming kilometr yurgan, kraskasi toza. Qaysi paytsa bu aka? Pul, rasxod qanday? Assalomu alaykum. 10 12 ta. 10 12 ta. Qancha o'tib beramiz aka aytilgan narxdan? 100 dollar o'tib beramiz. Ya, sal minglarga yaqinlashib, siz nomlar qo'yib yuboraylik. 1000, 1000. Ha, yo'q. Bo'lmaydimi? O'z biladigan savolimiz. Qancha bo'ldi shunda? 30700. 30700. 30700. 30500 deb qo'ysak bo'ladi? Bo'ladi, bo'ladi. 2. Siz siz shu 1000 dollargacha ketganda aytilgan narxda kimdir bo'ladi, 1000 dollargacha o'tib beradi-da sizlarga. Endi 35000 4000 o'tib bersam ham bo'ladi mana. 35000 4. Yo, mayli, 30500 dedingiz narxini. 30500 ga kraska soza 2023 22000 km. Full emas, full. Aloq uchun 472 million. 94'lik 574 55 05 55 rakamı telefon kılıyorlar. İyi korası yan bu. Sizde ama ki? Kaçta? Skitke akka denge denge skitke bulalım mı? Yani skitke degen diyen Nusam sahibi baraka değil değil mi? Yaşın sakı şartı mı yansın? Yaşın sakı bana Sanjör Afto yiyken. O? Afto salon ne ama? O bu arada. Afto. Yok Instagram koyuluyor. Ha Instagram. Instagram. Koyuluyor yansın siz. Asalam. Reklamanı ziyan olmasa gerek. Oldu aynı. Kılın kılın kılın. Kodim. Ali siz. Yaşı rahmat. Bir kızık bir tek de yapınız da narkına. Değil mi o? Değil mi o? Kanı 23 toza. Bu hali 4150 kilometre yürüyor. Şuna bunun 5000 navaratı var. Bunun 5000 doları var. Buran pulon ki kılın ya. Buran pulon ki. Kanıda 1.5 bin.
Brionka? Yo, 1.5 emas, 3.5 ming. 3.5 ming. Ha, yaxshi qilingan. Yaxshi qilingan. 3.5 ming, parok, tonirovka. Tonirovka? 6 manka, orqa kalamper, chexol poligini ham beramiz. Chexol poligi bilan. Tayyor, rasot qilmaydi. Umuman rasot yo'q. Nechta bo'lish? 35 mingga berib olamiz. Ha, 35 ming. Bo'lishi. 1 ming skidka qilaylik aka. Yo'q, 35.5 so'rayapmiz. O'zi 35 bo'lsa beramiz. $500 beramiz. 35 bo'lsa beramiz. 35500 ga agar shirob keladigan bo'lsa bo'lmaydi. Yo'q, 35 ming. 5 mingdan borati bor deb aytgan. Ha, 5 mingdan bor, 3 tomoni bor. 3 tomoni bor. Keyingisichi? Keyingisi 23-26 ming yurgan. Keyingisi do'stlar 23-26 ming yurgan va 33 ming kelishtirib beramiz. 32 ming bo'lsa beramiz, toza bu ham. Bu ham o'rda bron bo'lgan. Aha. Qancha bunga 700 berasizmi skidka? Bunga yo'q. 500 beramiz. $500 sketkaga. Sketkaga beramiz. 32.5 ming bo'lsa bera olamiz. Do'stlar, endi qo'ldan kelgancha men nima qilayman? Akram bilan gaplashib men sizlarga sketkaga qildirmoqchi bo'lyapman. Endi $500ni o'tib bermayman deyapti akamiz. 23 kraska asosi 26 ming yurgan. Ha. Bularda ham paysalari bor. Eng xuli hammasi. Hammasi eng xuli. 470 kg. Lekin tortish agon zo'r. Malibuni okasida? Okasi. Xo'p, mayli, telefon nomini qoldirmasam xafa bo'lyapti do'stlar. Mayli, telefon qilib ko'ringlar akamizga. Qoldiring. 99-288-81 raqamiga telefon qilaverasizlar. Gap-gap aka. Ishingizga omad. Agar sizga kelsa, bari o'tib berasiz, to'g'rimi? Mayli, sog' bo'ling. Do'stlar. Mana ko'p odam olinmagan. Oh. Black Piano qilingan Malibu. Voy, mana striker narxiga qiziqib ketaylik aka. Necha pul ekan narxi? Bir qiziqib ketaylik narxiga. O'y, ko'tarilib ketdi. 18600 degan bo'lsa bo'lar, 19500 bo'lsa bo'lardi yangisini. Yadisha 18 mingga ham tushdi-ya bura orada. 19500 ga tushdi oxiri. Trenerlari. Yo'q, 19500. Yo'q, bundan 20 ming. Qarang. Endi bilmadim nima bo'lganini. Men bura 2 oy oldin reklama qilib yurardim, 19500 gacha tushdi narx. Yo'q, men unaqa narxda sotmaganman, aytmaganman. Boshqa biri aytgan bo'lsa kerak. Bo'ladigan 20. 20 ming. Bu bulardan narxi oshdi, aka. Oshgan bo'lsa kerak. Bo'lish 20 ming. Ha. 500 o'tasmi? Yo'q. 5 tong aka. Yo'q, yo'q. 500. Patchlash Rossiya turganlar uchun. Yo'q, yo'q, yo'q. Bo'lmaydimi? Yo'q. 19.5 ming bo'lmaydi, nechta so'radi, bermadi. Bermasmi? 19.5 ming. Aka, nima qiladi desa men sizlar uchun mana akadan aka qancha bo'lishi? 20 bo'lishi. $100 o'tib bermaysizmi? Uncha qattiqsiz aka. 5 tong. Akaz aşka tu, kardeş bu mu yaptın mı? Bazarda ne iş buluyorsun? Yıkılmayın ki, ahire yıkılmayın ki biraz. Tırıçılık. Akala, kine yorma şu gün, hakikaten zar veren savunla bu lan. Bu arada yıkılmayın ki, mal numarla kaldık, kendi bozuyan telefon kuruyoruz. Barkın akamız, sal yumuşak polar ha. 97'lik, 744. 17.00 telefon qilasan. Charchama aka. Sog' bo'ling. Oh, Jiguli. Zo'r mashina, og'a. 1984 yil ekan va 13 ming probegi ekan. Hozir shuni narxini so'rasangiz, yo 12550 dollar. Yo'p-parrasi. Kimniki bu aka bu? Qani egasi bilan dildan suhbat qilaylik. Yo, bu bundayda do'stlar, bitta narsani aytaman. Bu noyobligi uchun o'zi narxi bunaqa narx emas. Noyobligi uchun. Buni kimdir olib turib, muzeyga saqlab qo'yish uchun shunaqa narx. Hatto buni qop qayda yurishga bo'lmaydi do'stlar. Bu muzey uchun ushbu avtomashina. Muzey uchun. Do'stlar, endi kimdir puli bor akalar o'ziga rossiyskiy mashinalarni nima deydi? Taxlab qo'yadi, ha? Yuvlerni qilib qo'ydi, nima deydi? Suvlerni qilib. To'g'ri aytaman, noto'g'ri aytyapmanmi? Xullas do'stlar. Mayli. Nechi pul ekan? $12,550 aka. Fikringiz qanday mana shu haqida? Bu aka haydash emas, bu muzey uchun. Xo'p. Do'stlarim, shunaqa gaplar mashin bozorda. Mana bu qanaqa mashinda? Aylas. Xo'p. Shu gap do'stlarim. Kim nomini qo'yibdi? Qaysini? Bu Aylasmi? Ha. Salonda nechta bor aka? Assalomu alaykum. Salonda narxi? 37 ming.
307 million. Salonda edi. Hozir sizdan nech pul narxi? 27 ming dollar. 10 ming dollar skidkada ketadi. O'zingiz nomering 10 ming dollarga do'stlar, ALS 27 ming dollarga. 37 mingda lekin boshida bor edi. Samarqandlik akalarim shu yerda. Xafa qilyapsiz-ku shifatchilarda. Nima? Do'stlar xafa qilyapsizmi akamiz? Yo, yo, arzon bizlarda mana shu. Shu ta saqiq. Bizlarda hozir eng arzoni bizlarda. Menga. Javob arzon. Nima mashinaga? Men Honda Accentim bor. Mana. Honda Accent. Mana. U ana hozir shunday mana shu bitta ko'rsatib o'raylikda. Bo'ldi, bo'ldi, tamam. Xullas do'stlar 37 ming dollar ekan Ailis, bilasizlar buni modellari ham juda ham ko'p hozirgi kunda. Lekin ideal sasiyani probeli qancha ekan buni? Ochiq bo'lsa probelini ko'rib chiqamiz. Lekin biz ko'chada do'stlar, hamma do'stlar, hozir Xitoy mashinasida hammasi, siz izlagan funksiyani hammasi bor. Ammassa, bunday massaj bo'lmasa kerak. Abduf abagrev, люк панорама, мультимедиа, паласа удержения, пилот, милот, хаммасы бар. Ну, лекен, адамлар халагача ишонмайди, надежность бойынша. Бу машина качанки сиз 2-3 йил хайдаганингиздан кейин машина маълум бўлади. Лекин Хитой машина бўлса, тўғрисини айтаман, сал жёсткироқ чиқяпти. Бу машина айнан билмадим-ку? Эн фули. Кансини халаденни. Massajni sidinalar. Massaj ham bor. Ana oldilarni ko'rsa, menda turadi bu narsa. Yo'q narsani o'zi yo'q. Probeg qancha ekan buni? 24 ming yurgan. 24 ming probeg, lekin sasiyani ideal bo'lib turibdi. Ha, maslan. Qo'y ham nomeringni anglatib. Qancha ishtir gap qilsa 25 ming? Yo'q. Bo'ladimi? Yo'q. Mana 12 ming dollar skidka berdim. Ishtir gap qilsa 25 ming bera olmaysizmi? Yo'q, bermadi, kecha ham bermadi. 25 ming bera olmadingiz. 26 bo'lsa oxiri beramiz. 26, ya'ni dollar do'stlar. 11 ming dollar skidkada Ailis model. Infinity, ya'ni gibrid tokda ham yuradi. Tok? Benzin. Tokda ham benzin. Qancha bir zapravkani? Turbina motor 8-ta, 7-ta benzin yuradi. Tokni o'zi zapravka qiladi. 60 gacha tokda, 60 dan keyin benzinda yuradi. O'zi tokka qo'yilmaydi bu lekin. Yo'q, yo'q, o'zi zapravka. O'zini o'zi zaryad qilib yuradi. Zo'r mashina. Просто енді үші ойлайын әпсі көпшілігі қайты қада ойлары салы. Енді әл. 26500-ге әкәмі телефон құрылса, нөмір нәтчі? 93-лі. 394-09-09. 09-09. Әкәміз, мана, 11, бірінші 10 000 доллар скидке қанды, енді 1000 доллар скидке қылдырдық. Чәршен әке, ішіз қалмады, сау самарлық. Ласетті мі? Джентра ма, әке? Юрмаган ласетті мі? Неч бұл? Юрмаган ласетті. 14 мін сөйді, сен келіше оймыз. Лекін, қаны? 5 пробег ұмы. 5 пробег дуаслар, ласеттіні 5 пробегден көрсіздіңіз. Қан әке? Бісміллах рахман рахман. Do'stlar 400 mingga ozgina qildik, bitta paddeshek olibdilar. Ana ekran ustida pastdagi podpiska bilan bitta laychan botib qo'ydi do'stlar. Alloh rozi bo'lsin. Men rozi bo'ldim. Hamma rozi, podpiska hammasi. Sizlar bir nima deydi? Duolar qildirib do'stlar. O'tib ochib o'tdim. Qaysi tomonda aka? Bes probek Lasetti. Bu 8 motor. Lekin do'stlar, Gentra bilan Lasetning nima farqi bor desangiz, do'stlar, endi Gentra chakramiz xafa bo'lib qolmoq, bo'lib qolishi mumkin, lekin Lasetning haqiqatda motori kuchli va koreyski variant. Va do'stlar, kutib oling, 2013-yilda hali yurmagan 5 probek Lasetini ko'rganmisizlar? Deganlarga ko'rganmiz edi, lekin narxi qimmat edi. Haqiqatdan do'stlar, nadejist bo'yicha koreyski zborka. Do'stlar, sasiyani rabnoy balonlar bilan turibdi. Bu mashinani bilmam qayerdan olasiz. Amaki, 1.8 mi yo 1.6 mi bu? 1.8. 1.8 motor, buni 1.6si ham bor. Mana, do'stlar, yurmagan probek. 68 km. 68 km. Qani? Yo, bismillah. Kalit xan aka. Do'stlar. 68 km-li. Mana do'stlar. Mana ko'rindim 68 km yurgan
Lacetti'ni ko'rganmisizlar? Men esa o'sha Lacetti'ni ko'rsatib o'taman. Do'stlar, rollarga e'tibor bersak, do'stlar, rollarda hali ko'pchilar unaqangi yurmagan deb. Agar yurgan bo'lsa qayerdan do'stlar, mana bu уже bilinadi. Bu lekin hamma yoq ideal ko'rinyapti, lekin mana buni almashtirib qo'ysa ham bo'ladi-yu, lekin do'stlar, sizga bo'lsa, sizga ham ma'lum bo'ladi. Gap yo'q lekin. Yurmaganmi? 68 km. Qayerdan topar ekan shuna mashinada? Gap yo'q. Bu mashina qayerdan kelgan? Guliston. Gulistonnikimi? Guliston shaxs. Mana avtobus bagajida. Qalpoq qo'ylari, mana zapaskalar qo'yilmagan. Qani o'sa 5 proyekt. Narxi necha pul dedingiz bo'lishi? 14 ming garajga kelgan. Ha, shunday. Evakuatorda ortib keldigan. Lekin buni o'rni boshqacha. Hozir Gentra'ni ham yurmagani 12 ming 13 ming. Qancha? 1000 dollar skidka qilib berasizmi? 13 ming. Yurmagan Gentra'ni 1000 dollargacha skidkan xohlaysizlarmi do'stlar? Like podpiskan bosinglar, 1000 dollar skidkan qildiramizmi aka? Bering 1000 dollar skidkasi bilan. 13 000 ga. Bo'lmaydimi? 5 probek Lacetti, buru 8. Qancha oxiri? Ozgina o'tib beramiz. 500. Ha, kelishamiz. 13500. Bitadimi? Qo'shiladi endi. 13800 mi? 700 qildi-da. 13700 qilib bermaysiz. 13800 ga berasizmi? Ha, shundaylar. Yo, aka 13700 qilsiz, 100 dollar qo'shsangiz bo'lmaydimi? Ha? Nasib. Nasibmi? Xo'p, mayli, do'stlar. Aloqa uchun 99x824.00 o'zingiz raqamingizmi? Telefon qilib olsa akamizga Gulistondan kelgan 5 probek Lacetti'ni ko'raverasiz. Sog' bo'ling. Xullas do'stlarim, jigarlarim, bugungi obzorim shulardan iborat edi. O'tkazgan vaqtingizga achimangizlar. 400 ming bo'lishingizga ozgina qoldi. Bittadan like, podpiskani ana bor-ku, tugmachani bitta-bitta bosib qo'ysanglar, haqlaring ketmaydi. Men esa do'stlar, sizlar uchun mayli. Mashina olmasanglar ham chetda yurgan musofir do'stlarimiz mashinalarni bilish uchun kanalimizga kirib, akkuratni ko'rib chiqib ketsa bo'ladi. Hammaga omad, yaxshini ko'rishuncha sog' salomat bo'linglar do'stlar.